Ka'batullohni tavof qilib yursa, bir yigit, bir yosh yigit Ka'bani aylanyapti, to'xtamasdan salovat aytyapti ekan. Allohumma solli ala sayyidina Muhammad va ala ali sayyidina Muhammad. Nima qilsa, yursa, tursa faqat salovat aytaverar ekan. Saida ham salovat aytaverar ekan, boshqa joyda ham. Haligi zot, shayx, ulug' zot hali yigitni chaqirib, "Sen boshqa duo bilmaysanmi?" debdi. Ko'pincha o'zi har birini duolari bor, bilasiz. Robbana atina fid dunya hasanani aytiladi, saida ham aytiladigan duolar, lekin faqat u salovat aytar ekan. Keyin haligi yigit aytibdiki, "Men tavofni qilib olgandan keyin sizga aytib beray. Tavofni qilib bo'lgandan keyin bilaman boshqa duolarni. Lekin men bir voqeani guvohi bo'ldim. Aslida hajga otam bilan birga kelayotgandim. Otam birga edilar. Bir joyga kelganda otam betob bo'lib qoldilar. Kechqurunda otam qazo qilib dunyodan o'tib qoldilar. Boshlarida yig'lab o'tirdim, yaxshi niyat bilan ota bola hajga kelgan edik. Bir payt yarim tunda qarasam, xoh ishoning, xoh ishonmang deydi, hali yigit aytyapti. Otamning yuzi shu qadar xunuklashib ketdiki, shu qadar odamlar ko'rsa qo'rqadigan bir darajaga kelib qoldi. Odam ko'rsa qo'rqib ketadigan holatga aylanib qoldi yuzlari. Shunday bir g'alati bo'lib ketdi, bir maxluqqa aylangandek bo'lib ketdi. Qo'rqib ketdim, xijolat bo'ldim. Nima qilaman endi? Ertaman otamni dafn qilishlikda yuvib kafanlashga odamlarni chaqirsam yana noqulay, kechqurun bir narsa qilib eplab o'zim ko'mamanmi deb deydi, juda xijolat bo'lib qoldim deydi. Otamni bunaqa holatda ko'rib. Otamni yuzini berkitib qo'yib, yig'lab, yig'lab, yig'lab uxlab qolibman deydi. Shunda payg'ambarimiz alayhisolatu vassalam kelibdilar deydi. Kelib, "Nimaga yig'layapsan, nima bo'ldi?" deb so'radi deydi tushida. Bilasizlarki, Rasulimiz alayhisolatu vassalam kimni tushiga kirsa, bu haq tush bo'ladi. Chunki shayton payg'ambarimiz alayhissalomning ko'rinishiga kira olmaydi. Rasululloh sallallohu alayhi vasallam o'zlari aytganlar, kimni men tushiga kirsam, demak men haqiqatda kiribman, chunki shayton meni tushimga kira olmaydi deganlar. Haligi tushlariga kirib payg'ambarimiz alayhissalom oldiga kelib, hali yigitga nega yig'layapsan desa, qarasa turibdi Rasululloh sallallohu alayhi vasallam. Otam shunaqa yuzi shuncha xunuk bo'lib ketdi. Juda ham xijolatman, endi hozir odamlarga nima deyman deb yig'lab o'tiribman degan ekan, yuzini och debdi. Yuzini ochgan ekan, qo'llari bilan bundoq silab qo'ygan ekanlar. 15 kundek oydek charog'on bo'lib ketibdi. Haligi yigit hayron bo'lib, buni siri nimada degan ekan, otang juda odamlarni ko'p g'iybat ig'vo qiladigan edi. Ko'p gunohkor, ko'p gunohlar qilgan edi. Lekin bitta jihati bor ediki, otangdaqa menga ko'p salovat aytadigan yo'q edi. Menga otangdaqa boshqa salovat ko'p aytadigan yo'q, shuning uchun debdilar. Hatto shafoat qildilar-da, bundoq qilib aytsak bu dunyoda. Hali yigit aytyaptiki, mana shunaqa deb ketdilar, uyg'onib ketdim, cho'chib uyg'ondim. Otamning yuzini ochsam, otam haqiqatda ham chiroyli bo'lib qolgan ekan. Shundan beri meni og'zimdan salovat tushmayapti degan ekanlar. Haqiqatda ham azizlar, ko'proq salovat aytishimiz kerak. Allohumma solli ala sayyidina Muhammad. Eng zo'r salovat mana shu namozdagi salovatimiz. Allohumma solli ala sayyidina Muhammad, mana va Allohumma solli ala Muhammad kama sollayta ala Ibrohim va ala ali Ibrohim bor, o'shani aytamiz. Allohumma barik ala Muhammad va ala ali Muhammad kama barakta ala Ibrohim va ala ali Ibrohim innaka Hamidum Majid. Mana shu salovatni Rasulimiz alayhisalom ko'p tavsiya qilganligi uchun namozda ham o'qiymiz-da. Ko'p aytaverish kerak, salovatni ko'p aytishimiz kerak va mana shu salovat aytishlik bilan payg'ambarimiz sollallohu alayhi vasallamga bo'lgan muhabbatimizni ziyoda qilishimiz kerak. Muhabbat azizlar, iymonimizni komilligini bir belgisi. Bu zarur narsa, chunki payg'ambarimiz alayhi salatu vasallam la yu'minu ahadukum hatta akuna ahabba ilayhi min validihi va waladihi va min jami'in nas deganlar. Sizlar meni ota-onangizdan ham ko'ra, shirindan shakar farzandlaringizdan ham ko'ra, butun insoniyatdan ko'ra ko'proq sevmas ekansiz, iymoningiz mukammal bo'lmaydi deganlar. Shunaqa darajada sevish kerak. Payg'ambarimiz alayhisolatu vassalamga oddiygina muhabbat qilib bo'lmaydi. Muhabbat degani nima degani? U zotni ko'rsatmasiga muvofiq hayot kechirish degani. Agarki biz payg'ambarimiz alayhissalomni aytganidaqa yashaydigan bo'lsak, U zotni ko'rsatmasidaqa yashayapman deydigan bo'lsak, bugungi kunda birortamizni darvozamizda qulf bo'lmaslik kerak edi, azizlar.